Inson dunyoga turli xil qiyofada turli kamchiliklar bilan dunyoga keladi. Bu sir emas albatta. Hammasi Allohning xohishi. 1998-yil Xitoyning Hanyan provinsiyasidagi 4-chi harbiy tibbiy gospitalda bir qizcha dunyoga keladi. Uni ko'rgan shifokorlar qizchani yashab ketishiga umuman ishonmagandi. Ammo qizaloq hayot uchun kurashda yengilmadi. Unga Wong Na deb ism bergan ota-onasi qizchani imkoniyat darajasida barcha shifoxonalarga olib borishdi. Biroq natija bo'lmadi. Ushbu videorolikda ko'rayotganingiz Wong Na bo'lib, u tug'ilganda pastki jag'siz dunyoga kelgan. Yaqinda uni Xitoy tibbiyot akademiyasi olimlari va jarrohlari operatsiya qilishadi. Unga boshqa insonni jag'ini ko'chirib o'tkazishmoqchi. Bu hali tibbiyotda birinchi marta bo'lib, butun Xitoy ahli omad tilamoqda. Shu qatori biz ham. Siz-chi?